Ertaman kelsa kran ishlamayapti desam bo'ladi, yaxshi этаж bo'ldi. Ish bo'lib qoldi. Kran ishlaguncha. Ertalabdan loyimiz kelgan, раствор imiz. Lekin kran ishlamayapti ekan ertalabdan. Buzib qo'yganmi kranni? Bu yoqqa bu yoqqa burilmayapti ekan. Yo'llarni ochmasdan oyoqdan ochib qo'yamiz, to'g'ri yurgan. Unchalik mehnatkash bo'lmaymiz. Kecha ketayotganda o'zimizcha ertaman borib ishlarni boshlab pul topishni boshlaymiz deb ketuvdik. Yaxshi, bugun ertaman kelsak, этаж to'ldir qilib qor yog'ib qo'yibdi. Ertadan pul topamiz shekilli, bugun yana уборка. Biznes planlar ertaga qolib shekilli-ku. Sen meni yonimga kelgan kuningdan yashnadi deb o'yladim bog'im. Tonglari otmadi ketgan tuningdan, qalbimda muhrlab qoldim dog'im. Endi sevmasman, imkon bermasman ishq degan og'riqli tuyg'ulariga. Yurakdan uzdimu endi olmasman, aldanmam endi kulgulariga. Endi o'zgardim, men u emasman, endi tabassumlardan mamnun emasman. Kulmayin qo'ydim dunyo ishiga, yaratilganni endi sevmasman. Sen meni yonimga kelgan kuningdan yashnadi deb o'yladim bog'im. Tonglari otmadi ketgan tuningdan, qalbimda muhrlab qoldim dog'im. Firma beradi 50-50. 200 rubl bo'lsa, Настрой 100 rubl. 50-50. 100 rubl biz beramiz, 100 rubl ular beradi. Bittasi sinadi. Evet, вообще tepa bo'ladi. 2 marta beton ko'rsa ketdi. Nonisi Uzun pulga oldik. pulga oldik. Merlindan Bu ham 190 mi nechi pul? 190. 190 rubl. Да, Евгений. Nonni anaqadan заказ qildik. Valbersdan. Bu 2000 mi, 1,5 ming rubl. Bu ancha xizmat qiladi. Полный quyma. Xudo xohlasa. Firma berganda bunday qilib kichkina qilib olamiz. Bunday ishlatsak katta qo'pol, keyin 1-2 kunda уже qo'lda ortib beradi. Noi ham katta edi, kichaytirdik. Yo'q, katta bo'lsa qo'l ortib. Keskanda svarkalab qo'yamiz maydani. Shu bilan Xudo xohlasa bir aro ishlayveradi. Qanchalar og'ir edi barini unutish, qanchalar qiyin edi bunga ko'nikish. Endi qiziqmas menga bahor qish, endi kerakmas menga bunday tashvish. Bassini o'chirdim bu qalbimda, lek aqlim unutmadi deb o'yladim. Ammo o'chiribman men aqlimda va qalbimga shuni so'yladim. Qanchalar qiyin edi barini unutish, qanchalar og'ir keldi bunga ko'nikish. Endi qiziqmas menga bahor qish, endi kerakmas menga bunday tashvish. Ishxonaga ertamanda keluvdik, kran ishlamay qaytyapti lopaga. Состав. Bo'ri состав. Shopir. Shopir ham mashina, сварщик ham mashina. Tarixda bir marta права si borligi la'nat aytadigan birinchi yagona bo'lsa kerak shopirimiz. Права olganimga ming la'nat deydi. Shunaqa gaplar, biz ketyapmiz uyga. Prorablar ham hayron. Yo'llarimiz shunaqa holatda. Ajoyib emas endi tozalashlarsa. Gay emas bu, oddiy ishchi. Bo'lmaylar. Права si yo'qlar ham yurishi mumkin. Ijevskiyda права si yo'qlar yurishi mumkin bo'lgan yagona yo'lda yuribmiz. Biz o'zimizcha uyga qaytyapmiz deb xursand bo'layotgandik. Uyga ham уже yetay deb qoldik. Lekin bitta "но" degan yerini uyga yetay deganda bildim. Kalit ishxonada qolib ketibdi. Shoferimiz yana la'nat deyapti. Orqaga qaytamiz nima deyapti. Nima bo'ldi, qaytamizmi? Kirolmaymiz. Moyam bizni shofer shekilli, biz bilan tepa teng burilyapti-yu. Qaytyapmizmi? Qanday kiramiz unda uyga? Eshik darvozasi ochiq qolar. Tepadan ochishar, qaytyapmiz aka degan. Mega состав. Mega Pro Max. 2 minutu 7 sekund oldin chiqib ketgan ko'chamizga qaytib kelyapmiz. Biz ana shunaqa orqaga qaytmaslarni ham qaytmaslari. Ketayotgandik, yo'limizdan bitta qora mishiq o'tib ketuvdi. Cho'tabegin yaxshi emas shekilli deb orqaga ketyapmiz. Mana yerdan men qanday qilib chiqa olaman? Men Bizni mashinamiz Cobalt, ana shuning uchun chekkaroqqa chiqib turibmiz. O'zi zo'rg'a oldik, endi manaqa mashina ham olib turmaylik deb. O'zi u yerda kim haq, kim nohaq. Sudda emasmiz. Labirint yo'q. Ana, oloyam kelyapti. Burilib olaman. Margatib qo'ysang chiqmaydi. So'kinsang ham chiqaveradi. Videoga olayotganimizni bildi shekilli, bular bloger aniq deb o'ylaydi. Hozir qaytadi orqaga, iloji yo'q boshqa. Chunki biz qorni ustiga hech ketolmaymiz, bu trayter emas. Endi opayam tushib qoldi videoga. Ertaga отметка qilib qo'yaman opa Instagramga. Yuradi, ha. 18 Ижевский partiya. Bilasizlar mana artagani borligini. Tezroq Hasan, tezroq tushib kirib chiqqin ha. Nimaga kelganmiz? Nimaga keldik? Gugurtga ketib bo'ldi-da. Qara, o'tirishni qara, cho'tin. Kartani ham oldi, ana qolamiz. Eng kichigimiz lekin eng kattamiz lekin. Kuyov bola uylansa qutulaman deydi. Hammanglardan. Ay qo'l. Hozircha biz aytganimiz qutulsa, ertaga otimda aytgan Zatil bo'ladi. beraver endi. Ishni boshladik yana qaytadan. Ertalab kran ishlamovdi. Обед dan keyin ishlab qoldi. Раствор larni olib boshladik. Nurlarni qo'ydik. Mana bunday qilib отвес deymiz biz. O'zbekchasiga shovur deydimi? Shayton deydi, shayton. Yaxshi niyat bilan ish boshladik. Shayton paytonlar aralashtirmanglar. Bunaqa сетка qo'yamiz har uch qatorga. Nolini bunaqa qog'oz чертёж beradi. O'zbekchasiga nima bo'ladi? Chizma deydimi? Mana размер lar bor hammasi. Mana 138, 183. Va shunga qarab proyekt deydimi, nima deydi? Shunga qarab chiqaramiz. Uni ehtiyotlab paqir ichiga solib qo'yamiz. Yo'q, aka. Ha, 20 lik shu. 19lik blok, 19 santimetrga 19, oyog'i 38. Tayyor yarimtaligi. Ha, bir поддон yarimta bu. Uni 30ligi ham bor, kelmadi hali. Kupon 19 ga 19 kub deydimi? Kublik. Mana. Дальше davom etamiz. Hali iPhone'da ochayotgan bo'lsam, xursand bo'lasiz. Xullas, davom etinglar, biz ham davom etamiz.